itoatda bo'lish kerak, eriga xizmatda bo'lish kerak, erini doimo ko'ngliga qarash kerak, eri nima desa shariat hukmiga binoan keladigan buyruqlarga itoat qilish kerak ekan. Qaynota qaynonani ham xizmatini qilish kerak degan. Chunki hech qanday erkak yo'qki, ota-onasini xizmatini qilmagan ayoldan rozi bo'lsin. Albatta, qaysi bir erkak bo'lsa, ota-onasini xizmatini qilgan xotinidan rozi bo'ladi. Chunki bu ularning duosini olib beradi, ularni bir unib o'sishiga sabab bo'ladi bu duo. Mana shuning uchun jannatga kirish uchun demak ikkalari ham birgalikda o'zini mas'uliyatini, majburiyatini his qilgan holatda yashaydigan bo'lsa, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Xudoy taolo hammalarimizdan rozi bo'lsin. Shunday bir xayrli majlisda jam bo'lgan ekanmiz. Qiyomatda jannatda ham birgalikda jam bo'lishligimizni Alloh nasib qilsin. Jannatda ham hazil-huzul gaplar bo'lar ekan. U birga kirib qolsa er-xotin bo'ladimi, yori do'stlar bo'ladimi? Dunyoni eslashadi. Eslaysanmi, u birga amr ma'ruflarga borardik, masjidlarga borardik, falon xayrli tadbirlarni qilardik, hayitga chiqardik yoki mana ishlarni qilganmiz deb eslashar ekan qarang. Inshaalloh siz bilan bizlarda ham mana shunday eslashib, jannatda o'yin kulgi qiladigan, xursand bo'ladigan bandalardan bo'lishligimizni Alloh nasib qilsin. Shu yerda kichkina bir tilovat qilamiz, vaqtni ko'p olmasdan inshaalloh sohibi insonlarning haqqiga, yoshlarimiz haqqiga duoda bo'lamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-layli idha saja. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah Azze ve Celle kıymetli dualarımız, tilavet-i Kur'anlarımızla, amr-ı ma'ruf nahi munkar amellerimizle rahmetiga olib bexato, benuqson, beriyo qabul aylagin. Va'da qilingan ajrlardan, savoblardan bahramand qilgin. O'qigan Qur'onlarimizni, eshitgan Qur'onlarimizni qiyomatda, qabrlarda bizlarga shafoatchi qilgin. Amr-ul ma'ruf, nahi munkar amallarimizni hammalarimizga manfaatli qilgin. Allohim o'zingga, payg'ambaringga muhabbatimizni ziyoda qilgin. O'zingning muborak kalomingga, payg'ambaring Muhammad alayhissalom sunnatlariga, hadislariga muvofiq hayot kechirmoqligimizni hammalarimizga, oila a'zolarimizga, onu qo'shni qavm qarindoshlarimizga, to qiyomatgacha keladigan zurriyotlarimizga nasib aylagin. Parvardigoro, hammalarimizni mana bu dunyoning fitnalaridan, shayton alayhi ta'ala sharlaridan, o'z nafsimizni yomonligidan, oxiratning fitnalaridan omonda saqlagin. Parvardigoro, o'zing ko'rguvchi, bilguvchi bo'lsan. Mana sohib ehson birodarlarimiz boshchiligida, mahkamonidalarimiz, hoji onalarimiz boshchiligida mana bu xayrli tadbir amalga oshirilyapti. Allohim mana shu xayrli tadbirni husni qabul aylagin. Xizmatlarini, sarf-xarajatlarini qabul qilgin. Sarf-xarajatlarni o'rnini minglab to'ldirgin. Bu xayrli tadbirga bosh-bosh bo'layotgan, hissa qo'shayotgan, xizmat qilayotgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimizdan, oshpaz choybozlarimizdan, tasvirchi ukalarimizdan hamda vaqtlarini ayamasdan kelgan aziz mehmonlarimizdan o'zing rozi bo'lgin.
Xosatan bu baxtiyor onalarimizni, xudolarimizni niyatlarini xolis qilgin. Payg'ambar alayhissalomning hadislariga muvofiq mana bu farzandlarimizni ziyofat berib xursand qilish maqsadida farzandlarimizni va yetimlarimizni chaqirgan ekan. Qiyomatda payg'ambarimiz bilan qo'shni bo'lishliklarini, bizlar ham shular qatori qo'shni bo'lishligimizni hammalarimizga nasib qilgin Parvardigorim. Hosil bo'lgan savollardan payg'ambar alayhissalomning ummatlari, oila a'zolari, zurriyotlari, ahli baytlari, sahoba ikromlar, tobiinlar, tobiinlar, mushtahid ulamolarimiz, avliyolarimiz, ustozlarimiz, otalarimiz, onalarimizni xosatan mana shunday ahli majlis bo'lib duoga qo'l ochib o'tirgan aka-uka opa-singillarimizdan o'tganlarini, kelinimiz hamda kuyovimizni ota tarafidan, ona tarafidan o'tganlarini mavjud amakilarimiz bahramand qilib, ruhlarini shod, qabrini Qur'on nuri bilan to'ldirib qilgin, ortda qolganlardan o'zing rozi qilgin. Allohumma solli va sallim va barik alayhi bi fadlika va karamika bi rahmatika ya arhamar rohim.